Vada beruvdim. İkinci video çıkaraman SD kartı boyunca esirlede bolsa bir kun video qildim. Hayatımını ko'rsatdim. İkita kameramdan polnusu hayatımını ko'rsatdim. İkita kamera deganim hozir men birinchi kameramni o'zim olyapman, ikkinchi kameram mana polnusu ishimni, nima qilishimni, mas'ul bilan yurishimni, hammasini ko'rsatdim. Kunni oxirida bitta yomon voqea bo'lib qoldi. Mana mana bu kameramdagi SD kartasi polnusu o'ldi. Ulgurmay qoldim. Skachka qilishga informatsiyani. Men birinchi tushunmadim, nima bo'ldi? Nimaga ishlamayapti? Nimaga kameramda xato ko'rsatyapti dedi. Bunaqa birinchi marta bo'lish. Internetga kirdim. Har xil metodlari bor ekan. Spirtdan yuvinglar, artinglar degani bor. Programma sotib olinglar 30 dollarga deganlari ham bor. Xal oldim unisini ham, spirtdan ham artdim. Hamma narsa qilib ko'rdim. Hech nima yordam bermadi. Rasa achindim chunki ikkita rakusdan video olganman, bir kun ajratib, bitta rakusdagi video bo'ldi. Endi ikkinchi marta olishga vaqtim ham yo'q, hovsalam ham yo'q. Men nima qilaman, nima qilaman dedim. Keyingi kuni telefon qilish boshladim. Amerikanskiy kompaniyalar, Amerikadagi kompaniyalar telefon qilish boshladi. To'g'ri bera olasizmi dedim. Ko'plari to'g'ri beramiz dedi. Diagnostikani o'zi 90 dollar dedi. Men aytdim, muammo yo'q, to'lab beraman. 90 dollar to'layman. Keyin qancha turadi o'sha informatsiyani olib berish? 400 dollardan 2500 dollargacha deydi. Bitta kompaniya menga сразу aytdi. So'radi, nima bo'ldi? Shuna shunda tushuntirib berganda 2500 dollar saniki bo'ladi. Chunki buni ochish kerak, qanaqadir informatsiyasini olish kerak dedi. Va hokazo. Endi gapni ochig'i 2500 dollar to'lagim kelmadi. Juda ham endi qimmat. 2500 dollar buni to'lasam, bu menga bu video tillardagi video bo'ladi. Endi men Instagram uchun chiqaryapman-ku, buni televideniye uchun emas-ku. Gapni ochig'i alamni achindim. Endi mayli bitta rakusdan video bo'ladi dedim. Montajyorlarni xudo xolasi yaxshi video qilishadi. Ha, yana 4 ta 5 ta kompaniya aytildi. Eng normalnisi bo'lmaydi. 900 balkim bo'ladi dedi, lekin balkim ko'proq bo'ladi dedi. Unisiga ham rozi bo'lmadim. Xullas, keyin bitta g'oya keldi. Bu SD karta menga o'zi kerak emas, buzilgan. Mani informatsiyamni olib berib internetga zagruzka qilib bersa bo'ldi, menga boshqa kerak emas, bu menga kerak emas narsa. Musor. Men o'yladim, chet elda masalan, O'zbekistonda shunaqa biznes qilsa-chi? Men bu biznes bilan shug'ullanmayman, prosta sizlarga yetyapman. Sizlarga bitta g'oya. Shu narsani qilsa-chi? O'sha kerakli aparatuniyasi bo'lsa, olinglar. Men masalan, menga shunaqa variant berishganda bir 150 dollarchi, 200 dollarchi. Ha, O'zbekistonda yuboraman. Pochta 20 dollarcha, 30 dollarcha pochta. 100-200 dollarcha to'lab beraman. Bu qimmat emas. Menga alam qilmasin. To'lab beraman. Sizlar esa shu narsani informatsiyani olib internetga zagruzka qilib beraverdinglar-da. Va bo'ldi. Balki 50 dollar bo'ladi, men bilmayman. Prosta aytyapman-da. Bu narsani reklama qilsanglar ingliz tilida, mana Amerikada bir xil odamlar bor, конечно, yetadi. Yo, men 2000 dollarni ham to'layman. Agar to'y olgan bo'lsa, tasavvur qiling, to'y oldida shunaqa buzilib qoldi. Endi to'yni qaytara olmaydi-ku. O'sha 2000 dollar bo'lsa ham, 5000 bo'lsa ham to'laydi. Farqi yo'q, to'la boraveradi. Lekin menga bu bunaqa zarur informatsiya emas-ku. Endi bir kun hayotimda bir kun. Shu uchun shunaqa qo'ya keldi. Shu uchun masalaga aytmoqchiman. O'ylab ko'ringlar. Balki bundan biznes qilsa bo'ladi. Balki qilib olmaydi. Men bundan shug'ullanmayman. Sizlarga prosta aytyapman. Bu eksport bo'ladi. Mana o'tirib, butun dunyodan SD kartalarni qolgan narsani yig'ardinglar-da, o'sha o'tirib informatsiyasini olib, bo'ldi, keyin bu narsani tashib olsanglar bo'ladi. Unga yubormasanglar ham bo'ladi. Eng kerakligi, eng zarur informatsiyani internetga chiqarib, uni bersanglar bo'ldi. Mana shunday gaplar. Mana shunaqa bitta g'oyani sizlardan bo'lishmoqchiman. Balkim sizlarga yoqadi. Keyin yana aytgancha, shu xayolimga kelgandan keyin internetga qaradim, Hindistonda bormi bunaqa kompaniyalar? Bitta kirdim, Stella Info degan bor. Adashmasam Stella Info. Ular juda katta ekan. Juda ham katta ekan, Hindistonda ishlaydi. Chet eldan ham SD kartalarni oladi, chet eldan ham ishlaydi. Lekin nimagadir menga o'xshamadi, Amerika bilan
nimada zayavka qilmoqchi edim. Amerikanski nomerimni qo'ysam, olmadi. Balkim Amerikadan ishlar, bilmayman nimaga, lekin katta biznes. Ingliz tilida hammasi yozilgan, zo'r. Xuddi men hozir aytayotgan narsamni qilish bo'ldi. Hindistondan turib. Shunaqa gaplar, balkim qissinglar, menga keyin yozinglar. Balkim sizga foydali informatsiya bo'lar. Rahmat, sog' bo'linglar. Kommentariya yozinglar, yoqgan bo'lsa bu g'oya yozinglar, yoqmagan bo'lsa ham yozinglar. Farqi yo'q. Plus ano like ham qo'ysanglar bo'ladi, dislike ham qo'ysanglar bo'ladi. Men umuman farq, men xafa bo'lmayman bu narsalardan. Demokratiya yoqgan narsani yoqdi deydi, yoqmagan narsani yoqmadi. Rahmat, sog' bo'linglar. Ishlaringizga omad.